kandakorlik amaliy san'atning noyob turlaridan bo'lib, metal buyumlarni uyib, chizib, naqsh, tasvir ishlash sohasi. Qadimiy sanalgan bu jarayon dastlab afsonalardagi qahramonlarni, keyinchalik esa hindistonlik naqshlarda ishlangan. Temuriylar davrida bu san'at ravnaq pilla poyasiga chiqdi. Buxoro, Samarqand, Xiva, Qo'qon, Shahrisabz, Toshkentda maxsus kandakorlik markazlari xizmat qilgan va yana har bir maktab o'zigagina xosligi ila farqlanib turgan. Masalan, Farg'onada chamanzorlar, ba'zan me'moriy obidalar, Toshkentda esa an'anaviy naqshlarni yirik qilib ishlashsa, Shahrisabzlik ustozodalar ijodida Buxoro kandakorlarining ta'siri kuchli bo'lgan. Ya'ni shisha, firuza ko'zlar bilan qadab bezashgan. Bugun ham ushbu an'analar bar davom. Usta hunarmandning qalb mehri mujassamoti ta'bir joiz bo'lsa, ushbu san'at asarlari inson aql va zakovati hosilasidir. Go'zallik shunchaki bunyodga kelmaydi. Tinimsiz izlanishlar mana shunday bo'yubast ko'rsatadi. Asrlar osha avlodlarga da xizmat qilajak.